Assalomu alaykum. MTS School o'quvchilari hamda kanalimiz mushtariylari. Biz pozak masalalarini yechishda davom etamiz. Bugun 4-bob 20-masalani ko'rib o'tamiz. 4.132 gram alkin mol miqdordagi vodorod xlorid bilan reaksiyaga kirishganda 10.16 gram mahsulot olindi. Bunda ya'ni dixlorli hosil bo'lgan alkan. Alkin kumush oksidining amyakdagi eritmasi bilan ta'sirlashishi ma'lum bo'lsa, alkenni va xlorli hosillarning sistematik nomini aniqlang degan savol ekan. Xo'p. Alkenlarning umumiy formulasi CnH2n-2. Mol miqdordagi vodorod xlorid bilan reaksiyasi natijasida 1ga 2 nisbatda reaksiyaga kirishadi hamda bunda dixlor alkan hosil bo'ladi. CnH2n xlor 2. Bizga dixlorli hosillarning massasi berilgan 10.16 gram. 10.16 gram. Hamda dastlabki alkenning massasi berilgan. Alkenning massasi 4.132 gram. Hamda reaksiyada massani farqidan, ya'ni reaksiyaga kirishgan vodorod xloridning miqdorini topishimiz mumkin. 10.16 dan ayiramiz 4.132 ni. Bu 5.84 gram vodorod xlorid reaksiyaga kirishganini bilishimiz mumkin. Hamda uning miqdorini aniqlaydigan bo'lsak, 5.84 ni bo'lsak 36.5 ga 0.16 gram, 0.16 mol vodorod xlorid reaksiyaga kirishar ekan 0.16 mol, agar uni 2 ga bo'ladigan bo'lsak, buning miqdori 0.08 mol ekanligini bilishimiz mumkin. Hamda buning molar massasini hisoblasak, molar massasini topish uchun uning massasini miqdoriga bo'lamiz. Massasi 4.132 gram hamda miqdori, ya'ni moli 0.08 mol. Vergolni bir xil siljitadigan bo'lsak, 432 ni bo'lamiz 8 ga. 8 ga bo'lish 3 marta 2 ga bo'lish degani 432 ni 2 ga bo'lsak 206, 206 ni 2 ga bo'lsak 108, 108 ni 2 ga bo'lsak 54 gram taqsim mol. Bundan bilishimiz mumkinki, uning brutto formulasi C4H6. Bizga savol shartida aytildiki, alken kumush oksidining amyakdagi eritmasi bilan reaksiyaga kirishi mumkin. Bundan xulosa qilishimiz mumkinki, alken molekulasida harakatchan vodorod atomlari mavjud. Uning ikkita holat izomeriyasi mavjud, ya'ni buten 1 hamda buten 2. Bundan bilishimiz mumkinki, reaksiyaga kirishgan alken buten 1. Uning sistematik nomi buten 1. Vodorod xlorid bilan reaksiyasi natijasida reaksiya tenglamasini yozadigan bo'lsak, vodorod xlorid bilan 2 bosqichda boradi. Markovnik qoidasiga ko'ra, birinchi holatda vodorod atomlari vodorod ko'p uglerod atomiga hamda galogen atomi vodorod kam bo'lgan uglerod atomiga birikadi. Reaksiya natijasida hosil bo'ladiki, H2S qo'shboq S xlor CH2 hamda CH3. Birinchi bosqichda 2 molar nisbatda olinganda shu modda hosil bo'ladi va ikkinchi bosqich sifatida reaksiyani davom ettiradigan bo'lsak, aytaylik, vodorod birinchi uglerod atomiga hamda galogen ikkinchi uglerod atomiga bir kishini ko'rishimiz mumkin. Mana bu yerdan yozib qo'yadigan bo'lsak, H3S S xlor atomlari CH2 CH3. Sistematik nomenklatura bo'yicha nomlaydigan bo'lsak, ya'ni galogen yaqin bo'lgan uchidan boshlaymiz raqamlashni 1 2 3 4. Nomlaydigan bo'lsak 2 2 D xlor asosiy zanjirda 4 uglerod bo'lganligi sababli butan. Ya'ni hosil bo'lgan dixlorli hosilamizning sistematik nomi 2,2 dixlor butan hamda alkenning sistematik nomi buten
bir ekanligini bilishimiz mumkin. Qisqacha tushuntirish berib o'tamiz. 4.32 gram alken mol miqdordagi vodorod xloridlar reaksiyasi natijasida 10.16 gram dixlor alkan hosil bo'ldi. Reaksiyaga kirishgan vodorod xloridning massasini aniqlash uchun 10.16 dan ayiramiz 4.32 ni. Bunda reaksiyaga kirishgan vodorod xloridning massasi kelib chiqadi 5.184 gram. 5.184 gram vodorod xlorid molini hisoblaydigan bo'lsak, 36.5 ga bo'lsak 0.16 mol. 1ga 2 nisbatda ekanligidan ko'rib 2 ga bo'ladigan bo'lsak, alkenning miqdori 0.08 mol. Alkenning molar massasini hisoblasak, molar massasi 54 gram taqsim mol hamda bu C4H6 brutto formulaga mos keladi. Bizga ma'lumot berganki, ma'lumot sifatida alken kumush oksidining amyakdagi eritmasi bilan reaksiyaga kirishadi. Kumush oksidining amyakdagi eritmasi bilan reaksiyaga kirish uchun harakatchan vodorodlari bo'lishi kerak, ya'ni alken molekulasidagi harakatchan vodorod atomlari uchbog' saqlagan uglerodning vodorodlari hisoblanadi. Bunda bilishimiz mumkinki, molekulada bir dona harakatchan vodorod atomi mavjud. Agar ikkinchisida uchbog' bo'lganda harakatchan vodorod atomlari bo'lmasa, hamda kumush atom kumush oksidining amyakdagi eritmasi bilan reaksiya sodir bo'lmas edi. Bunda vodorod xlorid bilan reaksiyasini yozadigan bo'lsak, birinchi bosqichda Markovnikov qoidasiga ko'ra vodorod atomi ko'p bo'lgan uglerod atomiga hamda galogen vodorod atomi kam bo'lgan uglerod atomiga birikadi. Bunda hosil bo'ladiki, 2 xlor buten 1. Ikkinchi bosqichda yana reaksiya sodir bo'lishi natijasida yana Markovnikov qoidasi bo'yicha jarayon sodir bo'ladi hamda hosil bo'lgan organik moddaning nomi 2,2-di xlor butan. Alkenning nomi esa buten 1 edi. Barchaga rahmat, salomat bo'ling.